Barchalar hello dostlarım, sizler bilan yana XL PUBG Mobile kanalı yangi videolarda ko'rib turganimda sizlarni bog'oyat xursandman. Bugungi videomiz sizlarga juda ham foydali videolardan biri bo'ladi. Ya'ni PUBG Mobile'da qanaqa qilib mutlaqo bepul yuksak olishlarni barcha har xil usullarni men sizlarga o'rgatib boraman. Albatta do'stlar, video boshlanmasdan oldin bu videoga like bosib, kanalimizga esa obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Shunday esa men kanalimga o'z hisobingizni qo'shgan bo'lasizlar. Va do'stlar, sizlarga eng arzon bo'lgan YouTube servis kerak bo'lsa, albatta men o'z YouTube servisimni sizlarga tavsiya qilaman. Eng ishonchli, arzon va eng muhimi tezkor YouTube servis. Bo'lmasam do'stlar, videoni ham boshladik. Qani ketdik. Dostlar, birinchi usuli bu PUBG Mobile'ni o'zidan mutlaqo bo'lgan bepul yuksaklarni olsanglar bo'ladi. Uchinchi usuli, men bu bonus challenge bor. Mana shu bonus challenge ochiq bo'lganda, ya'ni o'zini, ya'ni narsachasi bor, ya'ni nima desam bo'ladi. 10 yuksakka olasizlar. Ochkochasi desa ham bo'ladi. Mana hozir ko'rsataman. Sizlar mana shunga G-chasi bo'lish kerak bo'ladi. Ya'ni mana shu orqali bittasi orqali o'yinga kirsanglar bo'ladi va har birta kelinglar uchun ochko beradi. U ochkoni sizlar yuksakka almashtirsanglar bo'ladi va boshqa challenge deb yozsanglar ham YouTube'da chiqishi mumkin. Keyingi usullardan bo'lsa Telegram kirib olasizlar. Kuchucha XL PUBG deb yozsanglar, ya'ni PUBG deb yozsanglar, yaxshilab ko'rib olinglar. Kuchucha XL PUBG deb yozsanglar, mana Telegram kanalimga kelib chiqadi va bu kanalimda men bu botlarni mana tashib qo'ygan bo'laman, ya'ni yuksak ishlaydigan botlar. Bu botlar haqiqatdan ham yuksak to'laydimi? Mana uning uchun sizlar botga kirasizlar, start bosasizlar, kanallar chiqadi. Barcha kanallarga obuna bo'lib chiqqanlaringizdan so'ng bu yerda har xil ma'lumotlari bor, ya'ni yuksak ishlash reyting va biz bu yerda yuksak ishlash bosamiz va o'zimizning referral silkamiz orqali har birta chaqirgan do'stimiz uchun 200, 300, 400 har xilcha botlar bor. Men hamma botlarni o'zimning ofitsial Telegram kanalimga tashib qo'yaman. Telegram kanal silkasi video opisaniyasida va kommentariyada bo'ladi. Ko'rib tursizlar va bu reytingni ko'rsatadi kim nechinchi o'rindaligini. Mana hisobim 1700 ekan va 9da mana do'stlar, bu videoda yechib olgan yuksaklarimni ham ko'rsataman. Ya'ni PUBG ga kirib va hammasini 100% qilib isbotlarini ko'rsataman. Shuning uchun ham videoni oxirigacha tomosha qilinglar. Albatta like bosib ishingizdan chiqmasin. Ya'ni mana savol, bu botga qarab yuksak ishlasa bo'ladi. Mana har birda do'stimiz taklif qilganimiz uchun 200 o'tkazib berar ekan. Bu ajoyib degan. Masalan 30da do'stlaringizdan taklif qilsanglar 60 yuksak. Agar sizlarning pulinglar bo'lib yuksak sotib olmoqchi bo'lsanglar, albatta menga yozishingiz kerak bo'ladi. Mana ekran ustida lichkalar bor. Keyingi usul bo'lsa, mana bu programma orqali top 4 ta programma bor. Yuksak men alohida bilan topib saralaganman. Mana shu 4 ta programma silkasiga o'tib obuna bo'lib yuksak ishlasanglar bo'ladi. Masalan, ID orqali yuksak tashib beradi bu botda deb programmalar. Mana SE Code, Gameplay, M Gamer va yuksak Earner programmalar. Bu programmalarni sizlar YouTube'ga yozib ham ko'p ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Juda ham ko'p odamlar mana shunaqa ham yuksak ishlaydi. Albatta bo'lsa, bo'lmasam spotga ham o'tsak bo'ladi do'stlar. Qani ketdik. Ana endi spotga keladigan bo'lsak, mana Golden yuksak botdan yuksak 17700 ana qoldim. Mana ko'rishingiz mumkin. To'lov miqdorini kiriting degan 16700ni kiritdim va mana 24 soat ichida amalga oshirib beramiz deydi va 100 ya'ni mana yuksakdan yechib qoldi va 100 qo'shimcha qoldi. Mana ko'rishingizga assalomu alaykum, foydalanuvchi sizning botdan yechib olgan yuksingiz to'lab berildi, iltimos o'z fikringizni qoldiring degan. Ikkinchi botimiz bu shahar yuksak bot hisoblanadi. Mana shunaqa botlarni hammasi, ya'ni 100% to'lovda botlarni men Telegram kanalimga tashib qo'yaman, sizlarga bemalol o'tib bemalol yuksaklarni olishingiz mumkin. Va bundan ko'rsada mana ko'rib turibsizlar, yechgan yuksingiz to'landi deb kelgan, ko'rishingiz mumkin. Ana endi biz bular to'lagandan keyin biz PUBG ga kirib ko'ramiz. Ana endi do'stlar, ikkita botda ham 1300dan ko'proq yuksak ishladim. Ana endi esa PUBG ga kirib tekshirib ko'ramiz do'stlar. Qani ketdi. Bo'lmasam do'stlar, PUBG ga kirib olamiz. PUBG ga kirib olganimizdan so'ng qanchalik mana internet uchalik ishlagani yo'q, baribir ham yuksaklarni ko'rib olishimiz mumkin. Va do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin, 126 yuksak tushibdi. Ya'ni bitta botimiz bizga 1300 taqdim etdi, bitta botimiz esa 1600. Shunda ikkalasini qo'shsak 126 yuksak yetib oldik. Ya'ni biz sarmoyasiz, bir kun bo'lmasa, bir kun vaqtingiz ketmasdan, shunchaki men kanalimga tashib qo'ydim silkasini bolalar. Agar sizlar yuksaklarga pulinglar bo'lmasa, bemalol mana shu yuksakdan ish olsanglar bo'ladi. Barcha botlar, barcha ma'lumotlar mana o'zimning ofitsial, ya'ni mana shu ekran ustidagi Telegram kanalimda bo'ladi.
Bo'lmasam do'stlar, video yoqgan bo'lsa like bosinglar, kanalimizga esa obuna bo'lish eshiklarini chiqmasin. Bo'lmasam do'stlar, o'zingizni ehtiyot qilinglar, shunaqa kontentlarda yana xayrlashguncha sizlar bilan xayrdan deydik. XL PUBG Mobile kanalida.